Hozir dunyoning eng qudratli odamsiz, ammo ko'z ochib yumguncha qudratdan ayrilasiz. G'am yemang, eks-prezident bo'lish yomon emas. Umr bo'yi sizni xavfsizlik xizmati qo'riqlaydi. Mumaygina nafaqa. Yiliga 220 ming dollar olasiz. Sayohat qilish bepul bo'ladi. O'z ofisingizga egasiz. Ananaya ko'ra josuslik xizmatlari axborotnomasini ham ko'rishingiz mumkin. Lekin ayrim holatlarda aksariyat imtiyozlarni impeachment mahkamasi qarori bilan yo'qotish mumkin. Tramp bu imtiyozlarni qabul qilmasligi mumkin. Uning yillik maoshi 400 ming AQSh dollari edi. Ammo u aksariyat holatlarda prezidentlik davrida o'z boyligini ishlatdi.